The Dubbing eng so'nggi animelar. Men qayerdaman? Mani onammi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Mani onam ancha. Men zo'r harakat qilyapman. Nima bo'lyapti? Bular mani statistikalarimmi? Mani darajam yana birga tushib qoldimi? Va ism yo'qmi? Hukmdorim, Kerak emas. O'z joyingizda turing. Hazratlari, qanday go'zal yuzi bor. Qoshlari sanikiga o'xshaydi. kattakon rahmat. Menimcha uning og'zi siznikiga o'xshaydi. Bu chol imperator yoki nima? Menga nima bo'lyapti? O'zi. Uning ismi nima bo'lsin? Nuh Ararat. U 13-imperator shahzodasi unvoniga ega bo'ladi. Kattakon rahmat. Imperator shahzodasi? Bu faqat imperatorning yo'liga beriladigan unvon. Odamlar orasidagi zodagon? Nuhning moyligi nima? Suv, hazratim. Unda uning mulki Almeriya bo'lsin. Suv urug'ining ko'pchiligi yashaydigan yer. Xo'p janobim, Espirius, bu nima? Men hech qachon bunday qiymatlarni ko'rmaganman. Demak, bir masala hal bo'ldi. Gurios, uning mahoratini ko'rsat. Xo'p janobim. Kechirasiz, hazratim. Ruhlar tomonidan menga berilgan kuch bilan bu shaxsning haqiqiy maqsadini ko'rsat va harakatlarini. Bu nima? Qiymat o'zgardi. Bo'lishi mumkin emas. U tug'ilishi bilan SS darajasidami? Demak, u uyg'onganini anglatadimi? Ajoyib! Men hech qachon SS darajaga erishganini ko'rmaganman. Biz ulkan iste'dod egasining tug'ilishini guvohi bo'lyapmiz. Qanday bo'lmasin, menga yangi hayot berildi. Va men zodagon sifatida qayta tug'ildim. Empire's honor, not too many systems they could do the next. Imagine the sense, we can that better joke and go many you tell more no se better was better. Yeah, now catch I'm gonna tell me you got a sash. Should I say you know to me is my baby man. Through a crisis, happy become a paranoia. Told me that's all so full justice. Free from lost my phone, free from now on. I decided to save the world. Creating a peace for everyone. But this time I won't fail. 'Cause I don't know the future. So I will do what I can. 'Cause I can't seem to I'm gonna try perfect. Chaos. Wake up. Chaos. Meres imperiyasi Qoyali tog'da joylashgan bo'lib, urushqoq davlat. Poytaxt ochiq va tekislikda joylashgan. Ular boylikni keltiradi deb oltin davlatda ilohotlanib yashashadi. Endilikda bu davlat boy va madaniyat bilan gullab yashamoqda. Imperator o'nlab o'g'illarning otasi bo'lib, ular imperator shahzodalari sifatida tanilgan. Ular haqlari tomonidan eng mashhur zodagonlar sifatida qadrlanishadi. Xayriyatdan shahzodam. Qayta tug'ilganimdan keyin 6 yil o'tgach bir narsani angladim. Mening statistikam boshqalarga shunday ko'rinadi, lekin menga esa ular shunday ko'rinadi. Bular mening qo'l ostimdagi qo'shimchalarning iste'dodi. Masalan, suvga qo'shilgan S. Tug'ilganimda berilgan Almeriya mulkidan kelgan. アルメリアの分
Qolganlari esa xizmatkorlarimdan kelgan. Soddaroq qilib aytganda, qo'l ostimdagilar qanchalik ko'p bo'lsa, kuchliroq bo'lishi mumkin va meni darajam cheksiz oshirilishi mumkin deb o'ylayman. Kutganingiz uchun kattakon rahmat. Bugun juda chiroyli ko'rinasiz. Bu juda ajoyib, to'g'rimi? Uning yoshidagi ko'pchilik bolalar juda sho'x bo'ladi, lekin u ularning teskarisi. Balkim ular uni odobli bola deb atashar. Aytishim kerakki, mening qobiliyatlarim 6 yoshda juda cheklangan. Kechirasiz. Evelyn mehmondoslikka xizmatchi. Valiahd shahzoda sizning oldingizga 4-shahzoda tashrif buyurishdi. Ular aytishdiki, ko'rishishdan oldin bemalol oqallanishingiz mumkin ekan. Men hech qachon bunday qila olmayman. U Valiahd shahzoda. Meni darhol olib boring. Xayrli tong, aziz akam. Ha, mana siz qayerdasiz? Men ovqatlanishni endigina tugatdim. Ha, mayli, gap tilonda qilamiz. Ko'rinishidan u har doimgidek odobli. Ha, u bir kun kelib ajoyib konsert bo'ladi. Bunga erishish uchun bor kuchimni sarflayman. Bugun siz uchun sovg'amiz bor. Nima u? Och ko'ring. Yo'q, u meni yeydi. Iltimos, meni yemang. Iltimos, bizni qutqaring, shahzoda Albert. Bu nima edi? Nima deb o'ylaysiz? Yaxshi qilib, shunday emasmi? Aha! Uni oling. Bu Valiahd shahzodadan sovg'a. Men rad eta olmayman. Juda yaxshi. Shunday bo'lishi kerak edi. Bu qilich Leviant deb ataladi. Bu imperiyadagi eng kuchli deb atalgan suv sehri qilichidir. Uni o'zlashtirishga urinib, taxminan 120 kishi vafot etgan. Yaxshi bo'ldi. Shahzoda merosxo'rning sovg'asini tushirib yuborishimga xavotir olma. Uni ishlatishga loyiq bo'lmaganlar uni ko'targan zahoti o'ladi. Ko'pchilik uchun shunchaki qutini ko'tarish ham qiyin. Tushunarli. Demak, suvga moyilligi bor SS darajasidagi ishlatish mumkin ekanda. Bu juda qimmatli namoyish bo'ldi. Ertalabki ishlaringizni buzganim uchun uzr. O'sha jirkanchi shahzoda merosxo'ri meni sinayaptimi? Yo'q, agar buni baland ovozda aytsam o'laman. Bu to'g'rimi? Bu qilich juda qimmatbaho bo'lishi kerak. Farqi yo'q. U kabi daho odamning qo'lida bo'lgani yaxshiroq. Qolaversa, aynan u shunchalik daho bo'lgani uchun o'zining qimmatli uy hayvoni o'zini tishlashni his qilish kerak. Zoy, nimadir noto'g'rimi? Siz xafa ko'rinasiz. Kechirasiz, sizni tashvishlantirib qo'ydimmi? Hammasi yaxshi, gapiring. Keyinroq vaqtingiz bo'lganda aytaman. Aslida men dam olish kuni so'ramoqchi edim. Nimadir bo'ldimi? Yaqinda men tug'ilgan qishloqda suv toshqini bo'libdi. Bizning o'zga ferma yuvilib ketdi. Yolg'iz yashaydigan onam ishsiz qoldi. Va qarindoshlarim meni fohishaxonada ishlashimni aytishdi. Ular hatto shahzodaga xizmat qilgan odam sifatida o'zimni sotishni aytishdi. Juda yaxshi, men onangizni shu saroyda ishga olaman. Keling, ko'rib chiqaylik. Men orqa darvozani qulflashga mas'ul qilaman. Men unga oyiga 10 riyal to'layman. Nima? Biroq, hazratim, men bu ish haqida hech qachon eshitmaganman. Lekin bu mening ish haqimga to'g'ri kelmaydi. Poytaxtning g'arbiy chekkasida foydalanmaydigan uy bor. Siz va onangiz undan foydalanishingiz mumkin. Kattakon rahmat. Ishingizni davom ettiring. Albatta. Mening sobiq xizmatkorim fohishaxonalarida ishlayaptimi?
Agar bunga yo'l qo'ysam, 13-shahzoda unvoniga dog' tushiraman. U mening xizmatkorim, shuning uchun u menga umrbod xizmat qiladi. Dilian, men shu yerdaman. Zoining tug'ilgan shahrida Dosyonda suv toshqini sodir bo'ldi. Bundan xabaringiz bormi? Ha, u yerda yerlaring iloji boricha ko'prog'ini sotib oling. Uyida ayrilgan odamlarni Zoining oilasi kabi firibgarlar aldashi mumkin. Ularning boyliklarini qo'lga kiritishga urinishadi. Bu sodir bo'lishidan oldin ularni himoya qiling. Nima bu? Oh, meni kechiring, men sizni bunday ko'rmagandim. Hech qachon duch kelmagan insoningizga bunday yordam berishingiz hayron qoldiradi odamda. Men qayta tug'ilishimdan oldin buni ko'pini ko'rganman, lekin bu haqida unga ayta olmayman. Xo'sh, mablag'ni qayerdan olaman? Mening hisob-kitobimga ko'ra bu taxminan 700 ming riyal bo'ladi. 700? Meni kechiring. Uning hayron bo'lganiga ayb qo'ya olmayman. Poytaxtdagi katta erkaklarning o'rtacha yillik daromadi 120 riyalni tashkil qiladi. Hatto mening o'z xizmatchilarim ham yiliga 8 ming riyal olishadi. Almeriyadan tushgan soliqni ham olsak va imperatordan kelgan pul sovg'alarini ham va mening uy xo'jaligimda taxminan 500 ming riyal bor. Demak 200 ming qoladi. Bizning poytaxtning janubida yerimiz bor, shundaymi? Uni sotishimizga to'g'ri keladi. Nima, ammo bu yer xazardorlarning sovg'asi edi-ku. Undan ruxsat olmasdan sotish bu jinoyat bu. Mayli, men otamning jazosini qabul qilaman. Lekin Shahzoda, aslzodalarning o'z majburiyatlari bor. Ba'zan ular o'zlarini qurbon qilish kerak. Imkon qadar ko'p odamlarga baxt keltirish uchun. Shahid rolini o'ynash zodagonlarning imtiyozlaridan biridir. Xo'p, hazrat oliylari, buyurganingizdek. Shuningdek, Shahzoda Nuh. Yana nima? Katta rahmat. Qaytgancha Dilan ham o'sha yerdan kelganini unutibman. buni ichkariga olib kiring. To'xtang, buni ikkinchi aravaga qo'ying. Va bularni hammasini birinchi aravaga qo'ying. Bu yer juda band ekan. Kechirasiz, sizni kutib ola olmadim. Henri aka. Hech qisi yo'q. Baribir qayergadir ketyapsizmi? Ha, Dosto degan joyda yer sotib olyapman, suv bosgan ekan. Shuni borib ko'rmoqchiman. Oh, unda bu. Aka. Sehrli qilishdan foydalanmoqchimisiz? Yo'q, unda qandaydir kuch borligini sezgandim, lekin o'shandan beri sezmadim. Shunchaki sinov tariqasida olib ketyapman. Tushunarli. Shuning uchun men bilan yolg'iz gaplashgani keldingizmi? Albert bunchalik g'alati gaplarni aytgandan beri buni men tekshirdim. Ma'lum bo'lishicha, bu qilishning o'z irodasi bor ekan. Irodasi? Aftidan u faqat o'zining hojasi deb tan olgan kishiga itoat qiladi. Men uning e'tirofiga sazovor bo'lishim kerak. Iltimos, meni ayamang. Bu xuddi telbeytga o'xshaydi. Agar kerak bo'lsa, uni o'zingiz bilan olib yuring, lekin shartmang. Siz o'lasiz. Naqadar dahshatli. Dilan hukumat idorasiga bor. Nima demoqchisiz? Ko'rinishidan vayron bo'lgan uylarning aksariyati yer hujjatlarini yo'qotgan ko'rinadi. Biz ularni qonunan sotib olishimiz kerak. Tushunarli. Bir qarashda buni aniqlaganingizga hayron qoldim. Agar biror narsa bo'lsa, men javobgarlikni o'z zimmamga olaman. Shoshiling. Xo'p, hazrat oliylari. Zoy, men bilan yur. Men vaziyatni bilishim kerak. Ha, albatta. Demak, ildiz sabzavotlari allaqachon chirishni boshladimi? Bu yil hosil bo'lmaydi. Menimcha, bu yer hali ham xavfli. Bu qadar uzoqqa ketishingiz shart emas. Agar meni to'xtatishga qat'iy qaror qilsangiz, tun bo'yi uxlamasdan chiqishingiz kerak bo'ladi. Lekin men sizga ruxsat bera olmayman. Imperiya o'z ishini qilyapti shekilli. Juda bemaza, qaynatilgan suvdan uncha farqi yo'q. Hammasi joyidami? Bu juda yomon tomga ega. Allaqachon ko'lamanyapti. Bunday bo'lishi mumkin emas. Biz ko'p narsa so'ray olmaymiz. Biz shunchaki omadlimizki, hatto shuni ham yeyishga erishyapmiz. Biz buni minnatdorchilik bilan qabul qilishimiz kerak. Lekin imperiya bunday oziq-ovqat tarqatishiga ishonmayman. Voy, mana kelyapti. Tekshiruv. Bu kim?
Lord Garrel, mahalliy hukumat amaldori. Mana. Hammasi joyida ko'rinadi. Rahmat, janob. Sizning ulushingiz saroyda tayyor. Har doimgidek puxtasiz. Buning uchun pora olyapsizmi? ご主人様 Sen kimsan? Siz ularni qaytarib berish uchun yollandingizmi? Shunday qildingiz, to'g'rimi? Bunday kichkina bola uchun katta gap. Bu biz uchun ham og'ir ish, bilasizmi? Biroz narsa evaziga olish. Bizga shunchalik ko'p beradiganlarga berilgan imtiyozdir. To'g'ri. Siz hozirgina qimmatli saboq oldingiz, bola. Meni bola deyish past nazar bilan qarashdi. Ofat qurbonlarini xo'rak qilish bu jinoyatdir. 行為は犯罪だ Nima deding sen chirigan kichkina it? Meni haqorat qilish bu yurtning hukmdorini haqorat qilishdir. 様への侮辱ともなるんだぞ Siz tushunyapsizmi? Kuchlilarning ittifoqiga sazovor bo'lish kuchsizlarni zulm qilish. Hukumingizni eshitishni xohlaysizmi? Bo'ldi, qiling endi bemayni gaplarni. Men esimga keldi o'sha qilich. Sen chirigan kichkina it. Bu o'lim. Shahzoda! Ishonchim komilki men bu axlatga qo'shilganimdan jahling chiqsa, agar shunday bo'lsa, menga kuchingni ko'rsat. 示してみろ Demak, sen kuchlisan. Va men zaifman, shundaymi? Bu juda pastkashlik. Kuchlilar o'z kuchlarini faqat zaiflar oldida ko'rsatadilar. 相手に力を誇示するわ Chunki ular undan ham kuchliroqlaridan qo'rqishadi. Agar sen kuchli bo'lib tug'ilgan bo'lsang, agar sen kuchli bo'lib tug'ilishga muvaffaq bo'lgan bo'lsang, unda o'sha kuchini xalq manfaati uchun ishlat. Qani bo'l. Bu mening zotiga sifatida majburiyatim. Menga bo'ysun. Leviatan. O'lib ket.